Hammaga assalomu alaykum. Studiya boshlovchisi men Yetil va bugungi eng so'nggi xabarlarni men sizga yetkazaman. Bu yerning boshlovchisi menman. Qani, boshdan olamiz, go. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan birgalikda men Hacker va bugungi studiya boshlovchisi men bo'laman. Va bu studiyadan maqsad eng so'nggi xabarlarni sizga yetkazish bo'ladi. Albatta, joyingizga qulayroq o'tirib, bu studiyoni kengaytirishimiz uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib tashlaymiz. Eng so'nggi xabarlarning eng birinchisida turgan xabar. Jamol uylanmoqda. Uylanish to'yiga biza boramiz. Yana bir assalomu alaykum. Mana уже biza Jamolning to'yiga ham keldik. Xo'p, kamerani bu yoqqa olib keling, olib keling, olib keling, olib keling. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. U Jamol, kamerani olib kel. Xo'p, taassurotlaring haqida gapirib ber. Mening taassurotlarimmi? Yo, kameraga qarab gapir, kameraga. Yo'q, men uyalaman-da, shuning uchun senga qarab gapiraveraman. Xo'p, mening taassurotlarim, Xo'sh, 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 juda qiziqyapmiz. Mening taassurotlarim erga tegishim munosabati bilan. Nima? Garang, sen erga tegmaysan. Sen uylanyapsan, erga tegyapman deyishiga ham parod qilib turibdi. Televideniyaga ketadi garang. E, uzr, qiz, sizga tegib ketgani uchun eringiz shovqillamanglar. Ey. Shunga ham uylanasizmi? Shu lattaga ham tushunyapsizmi? Latta bu. Короче, yo'q, yo'q, bo'ldi, bo'ldi, odam o'ldirish. Tez, tez, o'chir, o'chir. Короче, televideniyaga qaytamiz. Ko'rinyapsiz. Ha, ko'rinyapmanmi? Bo'ldi, mana уже biza Jamolning to'yiga ham borib keldik. Bu bizning birinchi xabarlarimizdan biri edi va bo'ldi. Endi ikkinchi xabarga o'tsak, Shampun eng arzon narxlarda faqat bizda. Shampun oling, qazoqlarni yo'qoting. Shampun. Ha, uzr bolalar, endi reklamaga pul to'lab qo'ygan bo'lsa, endi bizga pul kelishi uchun ham reklama qo'yish kerak. Va endi biza ikkinchi xabarga o'tsak bo'ladi. Bir bolakay daryoda oqib ketdi. Endi biza undan intervyu olamiz. Go bolalar, o'tashda vaytimiz olsa. Aziz kuzatuvchilar, mana o'zi biza o'sha daryoga, bola cho'kayotgan daryoga keldik. Mana уже hamma yig'ilib olgan. Hoy bolakay, kamerani olib kel, olib kel, olib kel. Okey. Hoy bolakay, yaxshimisan? Suv qanday ekan, issiqmi? Hozir hammasini bilib olamiz. Yordam ber, Hacker. Yordam beray? Okey, yordam beraman. Ey, nima qilding, Hacker? Ay, yordam berdim. Cho'kib o'lgandan ko'ra men bittada o'ldirdim-da, shu yordam berdimku shunga endi shunchami? Короче, go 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 go, studiyaga qaytmasak bo'lmay, videoni pachasini chiqardik. Ha, bo'ldi. So'nggi uchinchi xabarga o'tsak, bo'ldi. So'nggi uchinchi xabarimiz qishloqda mashina avtohalokati bo'lgan. Bu qanday sodir bo'lganini hozir borib ko'ramiz, bo'ldi. Ha, kelaverasizlar, bo'ldi, mana уже biza jinoyat joyiga keldik. Xo'sh, mashina kimniki? Meniki. A, siznikimi? Короче, qarang, qanaqa urildiz, ichdingizmi? Yo'q, ichganim yo'q. A, o'zlarini tan olmayaptilar. Короче, bolalar, kirishib boraveramiz. Xo'p, nima bo'ldi sizni bunda uyni qarang ahvolini, uyga kirib ketgansiz уже. Damas ham kirib ketgan ekan. E, nima bo'ldi? Bu qasddan uyushtirilgan. Nima? Siz qasddan uyushtirdingizmi? Okey, bolalar tan olishyapti. Demak, siz qasddan bu biron sabab bo'lishi kerak. Bu uyni egasi kim? Menman. A, sizmisiz? Olib keling, olib keling. Xo'p, o'zingiz tanishtirsak. Yetil Yetilovich. A, okey, bo'ldi. Jetil Jetilovich, okey. Uy siznikimi? Yo'q, bu kvartira. Kvartira? To'xta, to'xta. Kamerani olib kelinglar, olib kelinglar. Kvartira? Kiramiz, kiramiz, kiringlar, kiringlar. Jetil? A, okey. Jetil bo'lsa. Nima? Kvartira? A? Bo'ldi, bo'ldi, o'zi buzg'unchilik bo'lib ketdi bu. Qo'ydi, qo'shdi, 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 kela, kela, kela. Xo'p, bola, studiyada men boshlovchi Hacker bo'ldim va bo'ldi. Albatta, bu studiya katta uchun mana xalaqit beryapti, anaroq olib borib qo'ya. Uf. Xo'p, bo'ldi. Agarda bu studioyimiz katta arish uchun albatta boshqa kanalga olmang va albatta videoga like bosib qo'ying. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.